Temir xorlarimizni sifatini tekshiramiz. Aka, uring. Yo'q, qadrdonlar, mana o'tda yonmaydigan, suvda zanglamaydigan, kraskalari ko'chmaydi, o'chmaydi. Aka, taxtani chiqing ustiga. Voh, mana sinib ketadiganidan bo'ladi. Profilni ustiga chiqing. Mana, qadrdonlar, sakrasangiz ham sinmaydi, bukilmaydi, zo'ridan bo'ladi, qadrdonlar. Akalarimiz, andijonlik akalarimiz zo'r qilib Andijon shahriga mana shunday навес qilib berishibdi, qadrdonlar. Bu akalarimiz xohlasangiz, nima deydi, uyingizni tomiga, навес larga, парковка larga, самойка larga, холодильник, любой tomni olib chiqaverar ekan, qadrdonlar. Mana shu ko'rib turgan joylaringda 1 kvadratini 160 ming so'mdan qilib berishibdi. Ya'ni juda ham baquvvat qilib berishgan. Buni ustiga konteyner pol tashlanar ekan, tevasi shifr bilan yopiladi, qadrdonlar. Kimga shunaqangi tom yopish xizmati kerak bo'lsa, pastda nomer qoldirganmiz. To'liq video tajribali ustalar kanalida, qadrdonlar. Bu akalarimizni mehnat haqqisi 140 mingdan boshlanib 200 ming so'mgacha. 200 ming so'mlik varianti qup-quruq yerga noldan ko'tarsa, 200 ming so'mdan zo'r qilib berishaverar ekan. Xizmatlar butun O'zbekiston bo'ylab. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldirdik. Aloqaga chiqaverasizlar. Sifatiga gap yo'q, akalar. Mana shu ustakamiz bo'ladi.